Odamlar evakuatsiyadan bosh tortayaptilar. Hukumatlar esa ularni majburan ko'chirishga harakat qilyapti. Qozog'istonda ham, Rossiyada ham uyimni tashlab ketmayman degan ko'p sondagi odam topildi. Qozog'iston bosh vaziri o'rinbosari Petropavlsk shahri yaqinidagi bir qishloq odamlarini majburan ko'chirishga buyruq berdi. Chunki suv sathi tobora balandlayapti. 3 kundan keyin butun qishloq suv ostida qolishi, suv to'g'onlari yana yorilishi mumkin. Kuchli yog'ingarchilik va suv toshqinlari mart oyining oxirgi kunlaridan kuchaydi. Hali aprel oyi boshida 15 ming qozog'istonlikni evakuatsiya qilishga to'g'ri keldi. 5 aprel tunida Rossiyaning Orsk shahri yaqinida Ural daryosidagi suv to'g'oni yorildi. Orenburg viloyati bu yilgi suv toshqini eng ko'p hududni bosgan hudud bo'ldi. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev bu yilgi toshqin Qozog'istonning so'nggi 80 yillik tarixidagi eng kuchli toshqin bo'ldi deb aytdi. По своим масштабам и последствиям за последние 80 с лишним лет. Prezident Putin va prezident To'qayev telefon orqali toshqinlar bilan bog'liq vaziyatni muhokama qildilar. Hozir Qozog'istonning 9 viloyatida, Rossiyaning esa 39 mintaqasida toshqinlar bilan bog'liq favqulodda vaziyat yuzaga kelgan. Qozog'iston 86 ming odamni, Rossiya esa 7 mingdan ortiq odamni evakuatsiya etganini xabar qildi. Aprel o'rtalarida yanada ko'proq yog'ingarchilik, ko'proq qor erishi va bularning ortidan yana suv toshqinlari kutilyapti. So'nggi yillarda Markaziy Osiyoning tog'li mintaqalarida qorlarning tez erishi, halokatli suv toshqinlari va sellar tez-tez kuzatilyapti.